O'zga olam bilan bog'liq 6 eng dahshatli voqealar. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Qo'shni dunyo faqat kinolarda bo'ladi deb o'ylarsiz, lekin hech qaysi olim yoki fan qo'shni dunyo yo'q ekanini isbotlay olmagan. Lekin qo'shni dunyo haqiqat ekanidan darak beruvchi nazariyalar juda ko'p. Bundan tashqari ko'plab insonlarda ham o'zga dunyo bilan bog'liq voqealar sodir bo'lib turadi. Bugun sizlarning e'tiboringizga ana shunday dahshatli voqealar haqida ko'rsatamiz. Bu voqealarni eshitgan insonlarda o'zga dunyo haqiqatdan ham mavjudligiga umuman shubha qolmaydi. G'oyib bo'lgan do'st. Bu voqea ilk marta 2009-yili internet tarmoqlarida paydo bo'lgandi. Voqea qahramoni madridlik Lineya Basiya ismli qiz edi. U ertalab uyqudan turgach atrofdagi narsalar o'zgarib qolganini his qiladi. Uy o'z joyida qolgandi, lekin undagi buyumlarni o'zini o'zgarib qolgandi. Eng dahshatlisi Lineyani yigiti o'z joyida yo'q edi. Unga qo'ng'iroq qilish uchun telefonni olganida, telefonda uni raqami ham yo'qolib qolganini ko'radi. Qiz qo'rqib ketganidan bo'lgan voqeani do'stlarga ham qo'ng'iroq qilib aytadi. Do'stlar esa qaysi yigit haqida so'z borayotganini tushunishmaydi ham. Qiz politsiyaga murojaat qiladi. Politsiyadagilar esa yigit ismi sharifidagi odam umuman mavjud emasligini aytishadi. Kelajakda nechta ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolingizga ishlatgan 3 ta, real narsa. 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningiz ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Bo'lgan voqeadan keyin qiz qattiq tushkunlikka tushib qoladi va psixologga murojaat qilishga majbur bo'ladi. Qizning do'stlari uni yigitni faqat tasavvurda bo'lganini aytishardi. Qiz esa bunga ishonmasdi. Bu yagona muammo emasdi. Qiz oilasi bilan suhbatlashganida ularni o'tmish haqidagi xotiralari bir-birlaridan umuman farq qilardi. Masalan, u yaqinda singlisini yelkasidan operatsiya qilishganini aytadi. Oilasidagilar esa bunday voqea haqida hatto eshitishmagandi ham. Ishda ham hamma narsa boshqacha edi. Qiz erta tongdan ilgari ishlagan ishiga boradi, lekin u yerdagilar qizni umuman boshqa bo'limda ishlashini aytishadi. Bu voqealardan tushkunlikka tushgan qiz o'zi tanimagan boshlig'idan ishdan ta'til so'rab murojaat qiladi. Bo'lgan voqealardan keyin qizni aqldan ozgan deyishardi, lekin qiz ilgari hech qachon asab kasalliklariga chalinmagandi. Qizga nima bo'lganini hech kim aniq ayta olmasdi. Qizni o'zi esa qo'shni dunyoga tushib qolganini ta'kidladi. G'oyib bo'lgan yo'l. Bu voqea 4 yil avval sodir bo'lgandi. Yosh aka-ukalar oilasi bilan Arkanzas shahri chetida yashashardi. Ularni ota-onalariga shahar shovqini yoqmasdi. Shuning uchun ham ular chekka joyda istiqomat qilishardi. Ularni eng yaqin qo'shnisi 1.5 kilometr narida yashardi. Aka-ukalar tez-tez o'rmonga o'ynash uchun borib turishardi. O'rmonga ular uyidan yagona yo'l bo'lardi. Ular eski yo'ldan emas, yangi yo'l topishga qaror qilishadi va o'rmonni boshqa tarafiga o'tishadi. Ular kutilmaganda yangi asfaltlangan yangi yo'lga duch kelib qoladilar. Eng qiziqarlisi bu yo'l eski yo'ldan bir necha metr narida joylashgandi. Ular yuragidan eski yo'lda hech qanday qoplama yo'q edi. Yangi yo'l esa xuddi kecha asfaltlangandek yangidek turardi. Ular shahar kengayotgani uchun yangi yo'l yotqizishgan bo'lsa kerak deb taxmin qilishadi. Lekin bir kechada shuncha yo'lni qanday qilib yotqizishgani noma'lum edi. Ular yo'lga yaqinroq borishga qaror qilishadi. Yo'l atrofga nisbatan taxminan 5 gradusga sovuqroq edi. Yo'l to'q qora rangda bo'lib, unda hech qanday chiziqlar yo'q edi. Yo'l chetida esa qizil barkli daraxtlar bor edi. Shubhali jihati, Arkanzasda ilgari qizil barkli daraxtlar o'smagan edi. Yigitlar o'sha yo'ldan taxminan 3 kilometr yurib bordilar va uyga qaytishga qaror qildilar. Kun ham kech bo'lib qolgandi. Ular yo'ldan chiqishlari bilanoq havo harorati yana ko'tarildi. Ertasi kuni aka-ukalar yana o'sha yo'lga borishmoqchi bo'lishadi. Lekin ming urinishmasin, kechagi yangi yo'lni topisha olmadi.
yo'l g'oyib bo'lgandi. Yo'l bilan birga qizil daraxtlar ham g'oyib bo'lgandi. Ular yangi yo'l qurilganligi haqida ota-onasidan ham so'rashadi. Ular esa hech qanday yo'l qurilishi haqida eshitishmaganini ta'kidlashadi. Qanday qilib 3 kilometrdan ham uzunroq yo'l bir kechada paydo bo'lib yana yo'qolib qolishi mumkin? 3-qavat. Bu voqea ham internet tarmog'ida paydo bo'lgandi. Voqea qo'shni olam borligiga yana bir misol bo'lishi mumkin. Bu voqea qahramoni Portlenddagi universitetda bo'ladigan konferensiyaga yo'l oladi. Bu konferensiyada juft bo'lib ishtirok etish kerak edi. Uni Jekov ismli yigit bilan birga leksiya eshitishga o'tkazishadi. 2-qavatdagi 1-leksiya tugagach, ular 3-qavatga chiqish uchun lift yoniga kelishadi. Bu paytda universitetda ta'mirlash ishlari olib borilayotgandi. Liftda 3-qavatga ko'tarilishga qorong'u yo'lakdan chiqishadi. Hamma eshiklar yopiq. Bironta ham chiroq ko'rinmasdi. Leksiya aytiladigan xona ham qulf xaroba holda edi. Talabalar oyna yoniga kelib hayratdan qotib qoldilar. Tashqarida bironta ham mashina, bironta ham odam yo'q edi. Vaholanki ular ichkariga kirayotganida mashinalar ham odamlar ham ko'p edi. Yo'lak sokin chang bosgan edi. Hech qanday tovush eshitilmasdi. Dahshatga tushgan yoshlar yana qaytib 2-qavatga tushishadi va o'qituvchi yoniga kelib 3-qavat deb noto'g'ri aytibsizlar. U yerda hech kim yo'q ekan deyishadi. O'qituvchisi esa men hozirgina 3-qavatdan tushdim. U yer odamlar bilan to'la-ku deydi. Ular yana 3-qavatga ko'tarilishadi. Bu safar ular liftda emas, balki zinadan chiqishadi. Haqiqatan ham 3-qavat odamlari bilan to'la ta'mirlash ishlari ham tugagan, oynadan esa ko'cha shovqini eshitilib turardi. Bolaligi o'tgan begona shahar. Ushbu voqea qahramoni Carol Chase 2006-yilda Kaliforniyaning Perris shahridan San Bernardinoga qayta yotib tug'ilib o'sgan Riverside shahriga kirib o'tishni rejalashtiradi. Bu kichkina shaharchada Carol oilasi bilan butun bolalik yillarini o'tkazgandi. U yerdagi qabristonda bobosi hamda buvisi ham dafn qilingandi. Carol ona shahriga kirib o'tishni rejalashtirgan chog'iyoq mashinasidan sigareta tutuni kelayotganini payqaydi. Bu sigareta hidi juda tanish edi. Uzoq yillar avval vafot etgan bobosi ham xuddi shunday sigareta chekardi. Carol uzoq o'ylab o'tirmasdan shaharchaga yo'l oladi. Shaharchaga yetib kelgan uni tani olmaydi. Bobosi hamda buvisi dafn qilingan qabriston ham yo'q bo'lib, uni o'rniga keng bo'sh yalanglik turardi. Bolaligi o'tgan uyni ham topa olmaydi. Shaharchadagi hamma uylar unga notanish edi. Ko'cha nomlari hamda uy raqamlari o'sha uy ko'rinishlari umuman boshqacha edi. Katta yo'l ham o'zgarib qolganda, faqat maktab va kollej o'sha-o'shaligicha o'z joyida turardi. Carol qo'rqib ketganidan shaharni zudlik bilan tark etadi. Yo'lda ketayotib, balki hozir bu dunyoga juda ham o'xshab ketadigan parallel dunyoda bo'lgandirman deb o'ylab qoladi. Oradan 5 yil o'tgan Carolni otasi olamdan o'tadi. U yana bir bor Riverside dafn marosimiga borishga majbur bo'ladi. Bu safar qabriston o'z joyida turardi. Shahar ham undagi uylar ham avvalgi holiga qaytib qolgandi. Bu voqeani Reddit saytiga John 3859 nick egasi joylagandi. Bu voqea uni bolalik chog'larida sodir bo'lgandi. U o'z do'stlari bilan hovlida o'ynashardi. Bolalarning hammasi 4-5 yoshlik edi. Kutilmaganda ular yoniga 2 nafar o'spirin yigit kelib, haqiqiy qasrni ko'rishni xohlaysizlarmi deb so'rashadi. Avvaliga John bunga rozi bo'lmaydi, lekin do'stini juda ham ko'rgisi kelgani uchun ular bilan birga boradi. O'spirinlar bolalarni o'rmon bo'ylab olib ketadilar. John daraxtlar orasida juda uzoq yurganini aytadi, lekin kutilmaganda o'rmon o'rtasida yorug'lik paydo bo'lib, haqiqiy qasr ko'zga tashlanadi. Qasr haqiqatan ham juda go'zal edi. Bunaqasi ular faqat kinolardagini ko'rishgandi. Bolalar tezroq uylarga qaytib, qasr haqida ota-onalariga ham aytib berishga shoshadilar. Ularni olib borgan yigitlar esa qasrda qolishardi. Eng qiziqarlisi, qasrdan to uylargacha bo'lgan yo'lni bolalar bir necha sekundda bosib o'tadilar. Qasrga borish uchun esa kamida 20 daqiqa sarflashgandi. Hayratda qolgan bolalar Jonni onasiga qasr hamda g'alati yigitlar haqida so'zlab beradilar. Jonni onasi esa qo'rqib ketadi va bolalarni uydan chiqishlarini taqiqlab qo'yadi. Jonni onasi Jonni nazoratsiz qoldirmasdi. Ularni eshiklari doimo ochiq bo'lsa ham kimdir
kelganini yoki hovlida kimdir yurganini darrov payqardi. Bundan tashqari, o'sha kuni Jonlarni uyida do'stini onasi ham bo'lgandi. Ulardan hech biri yosh yigitlarni ko'rishmagandi. Jon ming marta urinmasin qasrni ota-onasiga tushuntira olmaydi. Ularni ota-onasi esa ular uyi yaqinida hech qanday qasr yoki cherkov yo'q ekanini ta'kidlashardi. Ko'pchilik bu voqeani haqiqat ekaniga ishonmaydi, lekin Jon buni haqiqat ekanini ta'kidlab qasam ham ichgandi. Ikkinchi imkoniyat. Bu voqea ham Reddit saytida yozilgandi. Voqea qahramoni temir yo'l ko'prigini kesib o'tadigan yo'lakdan yurib borardi. Ko'prik kichkina ko'l ustiga qurilgandi. U ko'prikdan o'tgach muzqaymoq yegisi kelib qoladi. Yaqin oradagi muzqaymoq sotiladigan do'konga olib boradigan yo'l shundoqqina ko'prik ostida joylashgandi. Yana bir yo'l ham bor edi, lekin ancha orqaga qaytish talab qilinardi. O'sha paytlari voqiy qahramon 14 yoshda edi. Shuning uchun ham ko'prikdan sakrab tushishni ma'qul ko'radi. Ko'prik yerdan unchalik baland emasdi. Bolakay sakraydi, lekin ko'zini ochganida o'zini tez yordam mashinasida ko'radi. Bolakay oyoqlarini qimirlata olmasdi. Sindirib olgan bo'lsam kerak degan xayolga boradi. Kasalxonada uni aravachiga solib reanimatsiya bo'limiga olib kiradilar. Keyin esa yana hushini yo'qotadi. Hushiga kelganida esa u yana ko'prik ostida yotganini sezadi. Oradan xuddi bir necha soniya vaqt o'tgandek tuyulardi. Uni sakraganini ko'rgan odamlar unga yana tez yordam mashinasini chaqirishadi. Faqat u bu safar hushini yo'qotmagandi. Jarohati ham unchalik jiddiy emasdi. O'sha kuni o'zidayoq shifoxonadan uyiga ruxsat berishadi. Bolakay birinchi voqea yiqilib bir soniyaga hushimga yo'qotganimda tushimda ko'ringan bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Keyinroq uni onasi sakrayotganini ko'rgan odamlar uni yonida bo'lishganini, bir soniyaga ham hushini yo'qotmaganini aytadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Kommentariyada o'zingiz bilan sodir bo'lgan sirli voqealar haqida yozib qoldiring. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.